Assalomu alaykum bog'dorchilik podpischiklari. Bugun sizlarga Xudo xolasa eng ertak sortlardan Royal Tiago degan gilosimizni ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamiz 2025-yil 10-may sanasida ko'rsatib o'tyapmiz. Royal Tiago korobkaga uzilyapti do'stlar, Xudo xolasa. Paytda do'stlar, katta yer maydoniga ekilgan 5 yoshli nihollarimiz. Xo'p, nimaga 10-mayda pishyapti? Ertak sort bo'lsa, kech pishyapti deb o'ylashlari mumkin, sizlarda ham fikr bo'lishi mumkin. Hozir baytda Quvasoyda hamma biladi. Sovuq joy bayt, sovuq hudud. Shu sababli kechroq pishdi. Royal Tiago o'zi ertak sort, aprel oylarida pishadigan sort bo'ladi. Endi bu sortdagi bog'da sizlar issiqroq hududga ekishlarni tavsiya beramiz. Hozirgi kunda shu holatdagi narxi ham 100 ming so'mdan Rossiya Moskva bozorida sotilyapti do'stlar. Xudo xolasa, yukimiz sifri 945 bo'ladi. 945 Moskva bozorida sotilyapti. Korobkadagi samolyotga yetib boradi bular do'stlar. Xudo xolasa endi buni qo'yib turib, sizlarga daraxtidan uzib kalibrini o'lchab beraman. Xudo xolasa Royal Tiago'ning kalibri. Masalan, hozirgi kunda Xitoyda gilosi o'zbek gilosini brendini sindirdi. U bo'ldi deyapti, lekin bizni 945 raqamdagi sifrdagi gilos Rossiya Moskvada Xitoyda gilosdan ham kerak bo'lsa yaxshi o'tyapti. Xo'p, mana yaqinroq olib keling kamerani. 26 ga mana qo'pqoqdek tushyapti. 28 ga ham qo'pqoqdek tushyapti. Hali bu pishgan, to'liq pishgan yo'q. To'liq pishsa bundan ham katta bo'lar, lekin shu holatda ham 28 ga tushyapti. Endi hozir sizlar o'ylashlaringiz mumkin, xomroq uzilgan vaziyatdagi uzyapsizlar deyishlaringiz mumkin. Bu mashinchalik qizil rang olsa bo'ldi. Bundan oshiq bo'lish shart emas. Keyin ekspert bo'lib chidamlik, mana bossa ham ezilmaydi. Qizil rang bo'lib pishish shart emas. Mana Royal Tiago holati mana. Ko'rsatib qo'ying yaqindan. Kalibr bo'yicha boshqa giloslardan ancha oldin turadi. Ko'rsating buni. Yaxshi chiqyaptimi? Mana 30 ga pishmagani tushyapti. 30 kalibr. Ko'rsatib qo'ying, raqami ko'rinyaptimi? Salqinga olaylik-da. 30 kalibrdagi gilos do'stlar mana. Ha, chiqyapti. 30 kalibrda chiqyapti do'stlar. Buni ishonchli ko'chatlarini bog'dorchilik nihollar kanalidan olishlaringiz mumkin. Noyabr oyiga ko'chatlarini ko'chirib, dasturchilar qilishni boshlaymiz. Katta yer maydonlariga shu holatda boqib berish sxema xizmatlarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Royal Tiago gilosimiz shu bo'ladi do'stlar. O'zlaring bitta baho beringlar. Eng erta pishadigan Royal Tiago. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like, podpiska bosishni unutmanglar.